Assalomu alaykum, uzra yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz Uzbom, DigiGreen, Dior Production va Shahriyor haqida bo'lib o'tadi. Qani ketdik. Yangiliklarimizni boshlashimiz oldin ushiphop.uz, mustova.net, voidot.net ga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Doim biz hamkorlikda ishlamoqdamiz. Uzbom akalariga muzik Uzbom promo efirga chiqdi va Instagram sahifasida va shunday gap so'zlar ko'p bo'ldi va oldida DigiGreenni ko'rishdi ko'p kishi va ikkalasi o'rtasida fit bo'ladi deb juda ko'p muzokaralar, muhokamalar bo'lmoqda. Uzbom yaqinda yangi trekini Instagram sahifasiga istoriyasiga qo'ydi va xudo xolosa 2-3 kun ichida eshitib qolishingiz mumkin. O'zingiz fikringizni kommentariyada qoldiring. Uzbom haqida yana bir yangilik bersak, Danilo'nun Instagram sahifasiga ham o'zining kanaliga ham qo'ygan edi bu futbolkalar haqida. Bu futbolkalar Show Music futbolkalari bo'lib turib 50 ming so'mdan narxi yozilgan edi. Faqat Toshkent shahrida oldi, hozirgi kunga kelib faqat Toshkent shahrida sotilmoqda deyishmoqda va ba'zi bir muxlislar sotib olishgani haqida xabar berishdi. Ko'p kishi o'zbekcha Shahriyor haqida ham savol yo'llashdi. Shahriyor haqida ma'lumot berib yuboring. Shahriyor hozir Amerikada o'zi ochgan o'zbek kafesida ishlamoqda, ishni yurgizmoqda. Va biz savol yo'llaganimizda yangi trek sizdan qachon bo'ladi degan O'zbekistonga karantinlar tugagandan keyin xudo xolisi yangi trek, yangi klip bo'ladi deb va'da berdi. Va bizda keyingi yangiligimiz Dior Productionning ofitsial Instagram profilini sizlarga silka ostida qoldiramiz, ko'rishingiz mumkin. Ofitsial o'zining profili zakrit akkaunt qilingan. Juda ko'p kommentariya bo'ldi shu haqida. Ko'p kishi noto'g'ri ma'lumot bergani uchun biz to'g'ri ma'lumot berishga qaror qildik. Agar bizga ishonmasangiz, mana bu videoni ko'rishingiz mumkin. Daje massa ham patvirdit qilgan ofitsial Dior profiligini. Nima gap? Dior Instagram'ga kayıtta olan oz atmetke koyamayın. Kriyle sırası follow taşıyla. Kettu. Sizler bilan uzred yangilikleri kanalıydı. Takipsatsa bölüştü unutmayın. Like postu unutmayın. Özingizi fikrinizi komentariyada koldurin.